Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla. Bugungi videomizda sotiladigan bitta gibrid novosimiz, keyin bitta sigirimiz bor, ularning novosini aytib o'tiladi. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 21 dekabr 2022 yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Bekat qishlog'i. Bizga yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Ko'rib turgan nomerlarni oxirida o'zi aytib o'tiladi. Ana novosdan boshladik. Birinchi ulushni novosdan boshlaymiz. Bu dehqonchilik. Bu dehqonchilik 4 oy bo'ldi fermadan olib kelganimiz. 4 oy oldin kelgan endi. Paxta yotgan novosi uydagi. 4 oy oldin kichkina bo'lsa aytdi endi bu. 4 oy oldin kichkina bo'lsa edi. Kiloga olganmiz 208 kilo kelgan 4 oy oldin. 4 oy oldin. Hozir endi bilmaymiz u bo'yini aytib qo'ysak, taxminan bo'yishi 120 atrofida, 115 dan oshib o'xshayapti. 120 chiqib qolsa kerak. Ushladingmi? Ushlangan-a? 120 chiqadi. 120 chiqadi. O'z ko'rinishi ham mana ko'rib turibsizlar. Ko'zlari sementalga tortyapti. Ko'rinishi ozgina sementalga, lekin gibrid. Sementalga qanaqa qadar chatishganda, to'g'rimi? Semental fermadan olib kelganmiz. Shu o'zimizdan, mana aralog'imizda semental ferma bor. Ashdan chiqqan, xolosa. Xo'sh. Ko'rinishi lekin oyoq qo'lini polvonlarga sementalga tortayapti. Rangi ozgina qoraroq xolos. Qizg'ichroq, kamroq. Lekin yeb ichsa sonolmagan, hamma yo'q zo'r-a. Yemasa ichmasa mol biziki. Hamma yo'qmi? Aybi yo'q. Yo'q, aybi yo'q. Bu molni endi yoshi 1 yoshi borgan. Yo'q, 4 oylik deb bergan 8 oylik bo'ldi-da. Ho, 8 oylik bo'ldi. Qayerda 4 oylikligida olingan, 4 oy bo'ldi qo'shilsa 8 oylik bo'zay, hali kichkina ekan, lekin bo'y baland ko'rib turibsizlar. Zotga deganlarga, katta novos chiqvozlariga, to'g'risi katta novos bo'ladi, kichkina bo'lmaydi. Ko'rinib turibdi o'zi. Bichishlari zo'r. Nima bersang. Hayb yo'q, shaq yudilgan ekan. Shaq yudilgan ekan, o'tinda ina qilib turibdi, kichkinagina chiqmasdan turibdi. Hamma yo'q joyda. Pulini yaqin qilib aytavering, baqaman degan. Pulini yaqin qilib 10.5 million so'm. Kam bori? Mol chiqarsa, rosa novos chiqaring deganlarga chiqardik, aka. 10.5 million so'm kam bor. Uydagi mol bo'lsa ham chiqarib qo'yilyapti, mana ko'rib turibsizlar. Xo'sh, dehqonchilik oldonlarga orqa qarab ko'rlarni ko'rib turibsizlar, beli ham to'lib turibdi. 10.5 million so'm kam bor, dastlabki bor? Dastlabki vodiy bo'ylab. Uzoqlarga kelishlarda. Vodiy bo'ylab aytilgan naqd ichida dastlabkasi uzoqlarga kelishlar, telefon qilaverasizlar. Ko'rinishida, turishida dadal, lekin to'g'risi ko'rinishini ko'rib turibsizlar, kuchligidan. Katta novos chiqvozlarga xolosa haqiqatda katta bo'ladi. Ko'rinib turibdi o'zi. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib orzon qilib beriladi. 10.5 million so'm kami bor. Bo'yini aytdik, zotdor novos. Endi gibrid bo'lsa ham zotdor. Ko'zlari, boshqa ko'rinishi, katta tuzilishlari sementaga tortibdi lekin. Mana navbatdagi ma'lumot sigir chiqvozlariga, sigir. Bolasi novos ekan-a? Bolasi novos. Bolasi novos. Mesni o'zimizni qora sigirlardan bo'yi balantidan ko'rib turibsizlar. Bo'yi shu 1.30 chiqib qolsa kerak. 1.38 yoki 1.37. Oshiroq, o'shlandi. O'shlandi, taxmin qilyapti. 1.37 yoki 1.38 deyildi, o'shlandi mana. Endi ozgina kichkina ko'ribdi mana. Lekin bu oyoq qo'l uzun. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 10 kunlik. 10 kunlik bo'lgan-a? Bolasi novos, bolasi ham dadil ekan. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi, tishi 6ta. Birinchi bolasi ham uyda. Buni birinchi bolasi ham uyda. Qiziqqanlar u ham sotilaveradimi? U ham sotilaveradi. Qiziqqanlar u ham sotilaveradi. Yaqin telefonlashib turasizlar. Mola sonajina. Xo'sh, bu beldor ekan, ko'rinib turibdi. Kurak 6 kurak. Kurak 6 kurak ko'rsatamiz. Ko'rsatamiz-a, sutichi. Suti erta kech 8ta. Beryapti hozir kuni. Qaysini olaveradi, qaytki olsa ham. 8 litr sut hozir kuni sog'ilyapti. Bolasi ko'rib turibsizlar, bolasi ham dadil, chiroyli inasi bilan bir xil ekan. Yelinliroqidan, oyoq qo'li uzunidan sigirdi. Beldor ekan lekin jonivor. Oldimlangan yoq kesib et sog'ilyapti. Buni ham yeb ichsa sog'lomligida mog'layib yo'q-a? Ena bolani, xolos ena bolani ayb yo'q. Bu tutaylarini ko'rsatib qo'ysam, mana tutaylari ham uzun-uzun chiroyli ekan. Xolos savob kesib beramiz ozgina. Ha, savob ko'rsatib. Ozgina savob kesib beramiz. Mana yildan ko'rib olsalaring. Yuzta shuni ko'rdik. Ko'rinishi chiroyli mol, to'g'risi yaxshi mol ekan. Pulini kelishtirib aytavering yaqin qilib. Pulini yaqin qilib 13.5 million so'm. Dicha o'tib beramiz. Kam bor? 13.5. Dastavkasi bilan-a? Dastavkasi vodiy bo'yi. Vodiy bo'yi. Uzoqlarga kelishlarda 13.5 million so'm vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida telefon qilaverasizlar. 8 litr sut, ikkinchi bolasi, bolasi novos. Xohlaganlarga birinchi bolasi ham sotiladi, ya telefonda gaplashaverasizlar. Kelishtirib beriladi. Menimcha bo'ldi. Ko'rib turibsizlar, shaxlari ham hamma yo'q. O'ziga yarashgan. Faqat polvon ekan lekin. Bolasi ham xudo xolasa shunday polvon bo'lsa, endi Alloh naqdda 1 yilda pulini to'lab beradi. Xudo xolasa. Hamon qatta bolasi ham o'z dadil ekan, ko'rinib turibdi. Inasi kuchli sigir ekan. Telefon qilaverasizlar. Sigirda endi ozgina sog'ib beramiz. Birinchi yedirib olsak bolasini ko'rib turibsizlar. Bolasi ham xohlasa yaxshi novos bo'ladi. Qiziqqanlarga xohlasa agarda juplab olaman desam, menimcha novos bilan ikkalasini kelishtirib beriladi.
Bir tane alman diye. Tıpla alman diye yani Toshkentgacha dastlabki yapıldı abi. Şu aytganlar narxlar ichida. Toshkentgacha dastlabkasi bilan olasa qilib beriladi. Mana ko'rib turasizlar, bu ham kishilar navosi bo'lmaydi. Uzunligi ham joyida mana shu navosda. I bo'yi. Kallalar ham yaxshi ekan jalo. Telefon qilib turasizlar, xohlasa kelishtirib beriladi. Mana sigirni sovib beramiz. Yumşalı yumuşak ha? Yumşalı yumuşak yumuşak. Doğulasın bir kılı çıkar. Doğulasın bir kılı çıkardı ki yaman yoğulu. Doğulu ya? Ha, basın yoğulu. Sizlerini görüyor musunuz? Çıkışlarını, napolları cahide doğulası uzaktan görünüşüne gözüküp koysak bana doğulası. Maldiye tuvaşı zor. Yaşı polvansı gereken, bel doğrayken bana köpüksüler. Yani bu ahırda hayali iyi işte bu mahalle. Bir kek şey alıkçı dallamaydı. Bir kek şey alıkçı dallamaydı. Ayol kişiye bana sağlık görüşken doğulası ayol kişiye erkek kişi on çap dallamaydı sigir doğulu. Telefon kulübesli önünü çeyarım milyon son kemi var değildi. Geliştirip belirler telefon kulübesli. Yani iyi de içkerdeki polasından hoş olamanda gelirler ki bunu geliştirsinler. Telegram o kule geldiyseyim bulan doğulası. Sizin görüşüp belirli. Suv sarf ko'rinyapti haqiqatda. U ko'rindi. Telefon qila olasizlar, xohlasa ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'rsan telefon qilib so'ra olasizlar. Qiziqqanlarga yetkazib o'tdik. Telefon nomerini aytib qo'ying. Telefon 90272 90272 1880. 1880. Telegram yo'qmi bunda? Yo'q, bunda Telegram yo'q. Yozadiganlarga aytib beramiz. 90 561 561 94-98 İkinci numarada telegramlar var yazılayan cevap verildi. Birinci numara atılgende telefon kısalayan cevap verildi. Bize kolda kuatla bugünlerine katlanan Ahmet'in polamış. Şuna kadar sigir ahtargenleri ya ki Novas köçet, Novas ahtargenleri videonu padelisler korsalan ya ki nomorlarda ait varsalan ahtargenleri doğrultu yorulma pola. O ayaklarını karşısalan arka topuğudan bilinadi. Doğrusu mağazı zottalilgi yaşıttan hem köpçülü acetlerdi ki o sadiyonlaki yemeşit acetler. Körüğü geldiler doğrultu. Yaxshi bo'lish chekli. Sog' bo'linglar, sanoat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga. Bemalol egalar bilan savdolashib olib yurasizlar. Biz qo'ldan kelgancha yordam so'rab o'tdik. Sog' bo'linglar.